O'zinglarda mashinasi bor. O'shanga bir kayfiyatini ko'tar, bugun kayfiyat yo'q. Men bilan gaplashsam kelmayapti, aka. Kayfiyatini ko'taralar deganlar uchun keldim. Odamlar hattoki tanishmayapti. Kim yaxshi, kim yomon bilishmayapti. Evoh mazza qilib yotib yashayman, hozir marojnani sotib yashayman. Hayot neki uylarga solib ketdimi? Turishingizdan o'xshaysiz akajon shepka, kiyvobsiz yarashibdi qop-qora kiyib. Hayot nelar kimga qolib ketdimi? Ba'zan kimdir ko'ngliz olib ketdimi? Shoir sizga aytar oddiy maqolni chiroyli qo'yibdi do'stingiz soqolni. Hayot shunchaki qolganicha yo'q, odamlar ko'nglimiz olganicha yo'q. Evoh kimlar qilar aka ishingizni kulganda maqtaysiz tilla ochishingiz. Shu yakam tusholik qani. Ana men Zulbek us kanaliga ham alohida maxsus bitta chiroyli. Jami Namanganlik. Mashinangiz, mashina nomeri nechchi edi? 708 Lada Vesta. Lada Vesta 708. Bitta bo'lib bering tasviraga. Hamma yo'q, yoshligim ba'zida esda. Aka finallarga Lada Vesta. Evoh bo'lib ketar 809, o'zlari yuradi 708. Hayot nek uylarga qolib ketdimi? O'sha odamlar qaring qolib ketdimi? Qo'llarda o'ynaydi oddiy bir so'mka, hozir qilishyapti qaring syomka. Yo'q, lekin bilmay qolamiz. Ba'zan hatto biz ham o'yga tolamiz. Evoh kimlar aytar sher ham kelar bizga qarang paparat ishlab tursa bo'ldi uka aparat. Vabchi. Haqiqatda nima biz Mansurbek mana shu qotib olay. Haqiqatda voy. Bunaqa kulgilar bilan marojan zo'rga deb ko'tardingiz. Men vabchi qoyil qoldim. Men marojan yemayman deding. Shu gaplaringizdan bitta yemasam bo'lmaydi. Yana bitta taklif bor-da. Taqsir aka, asha Nasim Xolovga ham aytib bering, bitta chiroyli qilib. Nomer bermasin Anvar akam bilan Mansurbekni nomerlarini bermasin. Aytib bering. Nasim Xolov? Telefon nomerini ham beryapti. Bu oyger. Yaqinda u oynaqalar chiqardi, jinlar chiqardi. Bittasini uyga borib, jin bor ekanda bir 10-15 ta video chiqardi. Jin nomligini ko'rmadim omligim men. Ali, jinning nomi nima edi? Qurram jin, qurram jin. Bittasi xonadonga bordi, chollar. Jin bor yurdi biladi. Surxondaryolik bola. Nasim xon Surxondaryolik. Men sotib turim to'rong'i Surxon yaxshi kelgin. Ha, yaqinda o'g'lim ko'rdi. Azizjon, ha? Qurram video tugagandan keyin o'g'il ko'rdi. Mana aytganimizdek, marozni haqiqatdan zo'r ekan. Azimjon katta yigitdan o'rgan. Ular o'tkazadi har bir onini. Bugun yo'qlab qo'yay Nasimjonini. Surxondaryo elini kezib yashayman, kim yaxshi, kim yomon sezib yashayman. Ba'zan ko'targandir, ba'zan ko'nglingiz qullo qosin aka, endi o'g'lingiz. Hayot nega uylarga soldimi qarang, ba'zida o'zimiz yuramiz arang. Blokerlik qilib qilyapsiz soqani, bolalarga aldab bermang taqani. Yolg'on ekan dunyo bilmay qolasiz, hatto ko'rsiz bo'ldi o'yga tolasiz. Hamma yozganlarim sizga ham doir, sizga sher bitiyapti Hikmatilloh shoir. Nasim Xolov sizga ulkan bu. Qurramjon jin haqida juda ham ko'p videolar chiqardi-da. Endi aka, ana qarang. Marojon kimga beryapti o'zi? Sizga to'plang, men to'g'ri aka, 2 million olamiz dedingiz, maylimi? Endi siz ko'proq shu Rossiyaga ketgan akalar, opalar, do'stlar ko'radi-da. Ayollarga, erkaklarga shu Rossiyaga ketganlarga ham bitta ashyo qo'yib turib, qo'yib bering. Chiroyli qo'sha musofirlarga bir ko'yin ko'taraylik. Nasib etib turing, keling. Yangilik. Keling, olamiz. Ayollar ham ko'radi bizni, erkaklar ham ko'radi. Rossiyaga shu ishlagan bola chaqa boqaman deb turib, mashina olaman, qizim chiqaraman deb ketgan. Ba'zan o'ylab oilangizni ham u yerlarda yemang sira ham, mayli ishlang bo'lmaysiz siz kam. Rossiyaga ketgan o'zbeklar, hatto nonni katta tishlab o'tasiz, u yerda qurilishda ishlab o'tasiz, kimnidir kirib chiqib kuylu o'tidan faqat jo'natasiz bilaman ko'kidan. Rossiyaga ketgan o'zbeklar, hatto yo'qolmaydi endi izingiz, qayerlarda qoldi demang qizingiz, unga yetarmidi yaratganning hatto nolasi, hech qor bo'lmaydi o'zbek bolasi.
doimo sog' bo'ling Rossiyaga ketgan o'zbeklar, hatto ruslar ko'nglini olib turasiz, ko'ngliga nenidir solib turasiz, avaylaysiz, hatto gulingizni ovozingiz bo'ldi-da ruslardan pulingizni. Rossiyaga ketgan o'zbeklar, hayot nima yuribsizmisiz, hatto davr suryapsizmikin, bormi deysiz ba'zan xavfli burilish, lekin o'zbeklarda katta qurilish. Rossiyaga ketgan o'zbeklar, hatto kimga aytib ular nolasin, qarang boqyaptilar zato bolasin. Evoq ko'ngil nima bilmay qolishar, Rossiyaga borib o'yga tolishar. Lekin havas qilmang, u yerdagi rus u Ivanni sog'inasiz zato o'zbekdagi yumshoq divanni. Halo bo'lasizlar. Avvalambor, assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bugun men Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga yetib keldim. Mana shu Toshloq tumanida ajoyib xushovoz xonanda Xurshidbek Qamchiyevni bir chiroyli qo'shiqlarini syomka qilmoqchi edik. Bu yerda men Boyvochcha guruh ajoyib so'z ustalari, ukalarimiz, do'stlarimiz, quvnoq yigitlarni ko'rib qoldim. Xudo xolasa harakat qilaman, mana shu yigitlardan borib ham sizlarni ko'nglaringni ko'tarish uchun bir chiroyli she'rlarni eshitishga harakat qilamiz. Videoni kuzatishda davom etinglar. Albatta mana o'zlari turishibdi. Ajoyib so'z ustasi mana Shahriyor do'stimiz. Shahriyor, tuzimisiz? Sog'lar yaxshimi? Albatta, Oxunov vlog kanali muxlislari uchun qolaversa mana sizlarni sevib tomosha qiladigan muxlislaringiz uchun albatta chiroyli bir ko'ngilni ko'taradigan she'rlaringizdan bo'lsa. Aka, u kiyim jo, xafa emas. Endi tasodifan mana ko'rishdik. Xudo xolasa, aziz muxlislar, alohida mana shu yigitlarimiz bilan ham intervyu qilishga harakat qilamiz. O'zlarini, ijodlarini Xudo xolasa sizlarga taqdim etadi. Shahriyor, ozgina bo'lsa ham endi muxlislarimizning ko'nglarini ko'tarasiz endi. Qarmashdi o'zidan bir narsa ideya. Bo'ldi, o'sha qizga bitta she'r aytaman. Aytamiz. Ana shu qizga she'r to'qiyaptilar. Shu qizga. Ha. Seni sevdim go'zal yor. Semiz. Bo'laveradi. Ha, bo'pti, ayt. Seni sevdim go'zal yor. Deyman, nima ishim bor? Gapir tezroq. Doim kulib turasan, o'zi bitta tishing bor. Yo, maladi. Endi bu she'ringizni o'rtam qarab turing. Menga yetib kelib qoldi. Shu she'ringizdan ilhom. Sizda ham bor. O'sha qizga, u yonga digonasiga. Bo'ldi. Qarab tur, qara shunaqa. Ey go'zal, sevdim seni. O. Nega rad etding sevgimni? O. Qo'llaringga uzatsam oyoqlarimni? E? Yechib olding-ku sen paypoqlarimni. Shunaqa gaplar. Ey, gap yo'q. Aka, endi seriyozingiz bilan jiddiy ozgina shug'ullanamiz. Shug'ullanib turamiz, shug'ullanib turamiz. Qanday bir shilqimniki o'ymaysizlar, hurmatli aytsingiz. Endi kayfiyat ko'taramiz dedingiz o'zingiz. Albatta, albatta. Keldi, ketdi, tanish bilish. O. Oldi, qochdi, g'iybat qilish. Aldab, suldab, lag'mon ilish. Mani ishim bas, tushundingmi? Malish deganiga. Shu joyda. Lekin sabr bir chiroyli she'rlarga qo'shaman ham bu o'rta. Xudo xolasa, Xudo xolasa, aziz yurtdoshlar, musofirda ko'rib turgan biz aziz yurtdoshlar, Xudo xolasa ko'rishda davom etinglar. Xudo xolasa men harakat qilaman. Aynan mana shu Boyvochcha guruhini alohida bir repetitsiya jarayonlarini qolaversa sahna katta-katta sahnalarga chiqqanlarda bir chiroyli chiqishlarini taqdim etib borishga harakat qilaman. Endi Shahriyor, bizni musofirda ko'rib turgan az yurtdoshlarimizga chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, bemalol. Bo'ldi aka. Ilohim, shu musofirdagi qadrdonlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz, umringlar uzoq bo'lsin. Shu yurtni boy qilaman deb, xonadonimni boy qilaman deb o'zlaringizni shu ayamasdan mehnat qilib, halol peshona teri qilib pul topyapsizlar. Ilohim, shu topayotgan mablag'inglarga Parvardigorda o'zi fayz barokat bersin. Ilohim, qatti yursanglar ham sizlar o'zbeksizlar, hamisha shu O'zbekistonimizni farzandlari qatti yursa ham hali tegirmonga tushsa butun chiqadi deydigan bu o'zbeklar bo'ladi. Ilohim, umringlar uzoq bo'lsin, xonadoningizlar tinch bo'lsin, yorug' yuz bilan maza qilib yana vatanga qaytishlikni hammalaringizga tilab qolamiz. Mustaqil O'zbekistonimizni osmoni musaffo, tinchligi abadiy, tinch yurtda mana shunday o'ynab kulib yurishlikni hammamizga nasib qilsin. Ilohim, rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarda ham ijodlaringizga ulkan-ulkan parvozlar tilaymiz. Hurmatli aziz yurtdoshlar, like bosishni unutmanglar, qolaversa podpiska bo'lib qo'yishni ham unutmanglar.
Azizlar, videomizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolosa bugun mana shu Farg'ona viloyat Toshloq tumanidagi mana shu kinoteatrda ajoyib xushovoz xonanda, yosh iste'dod sohibi Xurshidbek Qamchiyevni bir chiroyli taronalarini siz azizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Belensalar, belensalar, karlım var karsız bulmaz. Yigit başı aman bulsa ye, yarlı bular yarsız bulmaz. Aman ey, aman.